Toshkentda Landshaft Open .uz birinchi xalqaro landshaft san'ati festivali boshlandi. Yirigan juman doirasida landshaft dizayndagi yangi zamonaviy loyihalar namoyishi, gullar festivali, oila bayrami hamda kelinlar sayli kabi turli tadbirlar va albatta mahorat darslari o'tkazilmoqda. Gullar tabiatning shoh asari. Mana bu betakror manzara esa inson qo'li bilan yaralgan chinakam mo'jiza. Kamalakning turfa ranglari jilosini o'zida mujassam etgan go'zallik san'atidan bahramand bo'lishni istasangiz, poytaxtimizda ochilgan Landshaft Open UZ 1-chi xalqaro festivali sizni o'z bag'riga chorlaydi. Shahrimiz aholisi hamda mehmonlarga yuqori kayfiyat ulashish, shuningdek landshaft dizayni sohasida erishilgan eng so'nggi yutuqlarni namoyish etayotgan festival 3 kun davom etadi. Mana bugun Toshkent shahrida ilk bor Landshaft Open UZ loyihasi ostida gullar festivali namoyishi boshlandi. Bu gullar festivalini o'tkazishga bizga bir oyga yaqin davr mobaynida tayyorgarlik ko'rdik. Bu festivalga o'zimizning mahalliy va xorijiy mutaxassislarni jalb qilgan holatda turli chiroyli shakllarni gullar bilan bezatish ishlarini olib bordik. Va butga mana hozir 2 millionga yaqin gullar bilan bezatildi bu maydonimizni. Festival doirasida ko'plab tadbirlar, turli ko'rgazmalar, mahorat darslari, shou dasturlar hamda xalqaro konferensiya bo'lib o'tishi kutilmoqda. Birinchi kunning o'ziyoq maydon nafosat shaydolari bilan to'lib toshdi. Gulsayli chiroyli o'tdi. Bu gullarga qarab odamlar ham bahri dili ochilib tabassum bilan yurishibdi. Hisi ham yoqdi, juda ham chiroyli bezatishibdi. Gullarga shakl berish yo'li bilan yasalgan turli buyumlar, antiqa dekoratsiyalar hamda noodatiy ko'rinish olgan kompozitsiyalar yig'ilganlarga zavqli onlarni taqdim etdi. Ayniqsa bunday noyob manzara kasb etgan namoyishlar selfini xush ko'ruvchilar uchun ayni muddao bo'ldi. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. Chindan ham poytaxtimizda Landshaft Open UZ festivali ochilgan maydon bugun ana shu tantanatini oldi.